Assalomu alaykum, hurmatli akam bolasini obunachilari. Mana biz bugun xudo xohlasa 70-chi turga chiqqan Cobalt'ni Buxoroga topshiramiz xudo xohlasa. Opalar kelgan, nasib bo'lsa o'g'li yutgan Moskvaga turib o'ynab. Hozir xudo xohlasa opadan so'raymiz. Opa, moshin bilan tabriklaymiz. Mana oldi sotdi hujjatlari taq bo'ldi xudo xohlasa. Hozir to'y tantana bilan Buxoroga olib borib topshiramiz. Kechqurun bo'lsa ertalab topshiramiz. Opa, nima deysiz? Obunachilarimizga, o'g'lingizga tilaklaringizni aytasiz. Hammalarga rahmat. Ishoninglar, yaxshi navikan. O'yin haqqoni ekanmi? Haqqoni ekan. Moshin yangimi? Yangi moshin, salondan. Onamga sovg'a qilaman dedi ukamiz. Mana yozdik, onamga sovg'a qilib, onasining nomiga o'tkazdik, hammasi chotki. Ishonmagan edingiz lekin. Ishonmagan edim, ishondim endi. O'rajon, buyoqqa keling. Moshinni ko'rib ishondim. Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Rahmat. İşon hosil qildingizmi? Hozirgacha ishonmagandingiz lekin. Hozirgacha ishonmagandim. Xudoga shukr. Naveram shoh uchun mashina yutdi, orzusi mashina yutish edi. Xudoga shukr orzusiga yetdi. Hammaga rahmat, obunachilarga ham, sizlarga ham, boshqaruvchilarga ham rahmat hammalaringizga. Bu o'yin haqiqiy ekan. Lekin juda kutdingiz-a? Oson bo'lmadi. Ha, oson bo'lmadi. Texnik nosozlik bilan ozgina vaqt o'tdi, lekin moshin taqladi. Xudo xohlasa hozir to'y tantana bilan Buxoroga olib borib topshiramiz. Ketdik Buxoroga. Hammalaringizga rahmat. Rizqim topay deya uzoqda yurgan, mehnatdan qochmagan bahodirlar. Yuragi vatan deb urib turgan, uyini sog'ingan musofirlar. Uyini sog'ingan musofirlar. Yuragi vatan deb urib turgan, uyini sog'ingan musofirlar. Uyini sog'ingan musofirlar. Onasin otasin diydorin qumsa, yot yilda yavrini so'zlarin eslab. Har kuni o'tkazar ketmoqni qumsa, uyini sog'ingan musofirlar. Qo'ng'iroq qilganda yuragi o'rtar, qora ko'z bolasin dada deb yig'lar. Qo'lida bir qadoq rizq olib qaytar, uyini sog'ingan musofirlar. Uyini sog'ingan musofirlar. Qo'lida bir qadoq rizq olib qaytar, uyini sog'ingan musofirlar. Uyini sog'ingan. Assalomu alaykum Buxoro g'ijduvon. Mana Sarvar mahallaga keldik va nihoyat keldik dedik-ku. Kutib qoldingizlar, uzr so'raymiz. Ozgina kecha ishimiz kechroq bitdi. Mana Shohruxjon ukamiz musofirchilikka borib, akam bolasi o'yiniga qatnashib, mana shu yangi Cobalt'ni yutib oldi. Onamga sovg'a qilaman dedi. Mana onasining nomiga oldi sotdi hujjatlari. Onaqon keling. Yaqinroq keling. Mana bu oldi sotdi hujjati. Mana bu tex pasporti. Mana bu kaleti. Bitta ko'tarasiz kaletni. Tabriklaymiz. Mana ko'ryapsizlar, o'sha yerda Damas turibdi, o'sha Damas ham akam bo'lasiz o'yiniga yutib olgan ekan aka. Siz ham beqaroq kelasiz. Obunachilaringizga, o'g'lingizga tilaklaringiz bo'lsa aytib berasiz. O'yin haqiga ishongan edingizmi, yo'qmi? O'yinlar yutib olinglar, hammalariga rahmat. Omad hammaga. Ishoninglar. Ishongan edingizmi, yo'qmi? Endi ishondingizmi? Ishondim. Tabriklaymiz. Rahmat. Onajon uchun bitta qarsak. Onaxon, siz kelin sizlar kecha ko'p preziyat qildingizda, baqaroq kelin kani. Naveringizga nima deysiz? Hurmatli jamoa, shuni e'lon qilaman, meni naveram Rossiyadan turib lotereya sotib oldi. Akam bilasiz, lotereyasini sotib oldi. U ko'p yillar berib niyat qilib yurdi, moshin olaman, moshin olaman deb niyat qilib yurdi. Mana niyatiga yetdi. Mana olib keldi uyga. Olib keldi uyga. Mana olib keldi
Nechta bilet olgan ekan? Bir dona bilet olgan, bir dona biletiga o'yin chiqdi. O'yin haqiqat ekan. O'linglar, sizlar sotib o'linglar, yutinglar. Hammaga nasib qilsin. Bu o'yin boshqaruvchilariga ham rahmat. Sog' salomat bo'lsinlar. Kecha kuni bilan biz bilan ayoq qo'yib yurdilar, kechasigacha yurib. Aka keling, keni Damas yutgan aka, bu yoqqa keling, bular chatda gapirmayapti. Bular xursand bo'lmayapti. O'zingiz kulib turibsiz-da. Zo'rmisiz, tinchmisiz o'g'lajon? Aka, zo'rmisiz, tinchmisiz? Qani Damas qanday? Kayfiyati qanday? Qani sizlar yutinglar. Aniq ekan bu, mana o'rling mana. O'lib keldim. O'lib keldim bu holadan. Mana keling, ishonchli. Nechinchi o'yinga yutgan edingiz? 60. 60-gami? Tabriklaymiz, yaxshi xizmat qilyaptimi? Yaxshi xizmat qilyapti. Onajon, siz qanday? Zo'rmisiz? Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, ana bugun shunda qishloqqa jiyanimni uyiga katta tantana. Ana bu bitta uyini uylabdamiz. Kobaltda yutib oldi. Biz ham bir oy oldin Damas mashinasini yutib olgandik. Hamma obunachilarga rahmat aytamiz. Bergan pullariga rozi bo'lsinlar. Hamma uynasin, yutib olsin. Olgan mashinlari yaxshi kunlarga, joylarga xizmat qilsin. Sizlar ham charchamanglar. Rahmat. Bular kecha sizga telefon qildimi? Ishonmagan ekanda bular kecha. Siz nima dedingiz keyin? Men aytdim, ishoninglar, ishoninglar. Uyin haqiqiy dedim. Menga berin, sizlarga ham beradi. Ha, biz ham oldik, sizlarga ham beradi. Bera farishka bironta aldash yo'q dedi. Akam bo'lasiz, hamma vaqt yangi mashina olib beradi. Bo'lasiz, hamma vaqt. Tinib-tinchib aytarsamanglar, Xudo qo'yib bersin, doimo sog' bo'linglar. Rahmat, bitta qarsak. Mana yozuv bor-ku, akam bo'lasiz, yozuvni sinemat qilib yurmagan odamlarga yutuq bor. Mana hozir siz keldingiz-ku, mana suluchayna yutib keldingiz. Mana bu pul sizga, bu kishiga bersam rasot qiladi-da. Rahmat. Sizlar ham shu nakalinka bilan yurasizlar. Mana shunda yana mashina olib kelsak, g'ijduvonga olib chiqasizlar oldimizga. Yana sovrin beramiz sizlarga. Sog' bo'linglar. Qog'ozi qandaysiz? Yaxshi, xudo. Siz ham kecha ko'p nervishit qildingiz. Mashina uyga keldi. Endi nima deysiz obunachilarga? Obunachi, bu haqiqat ekan. Mana ko'rib o'tiribsizlar. Hammaga nasib qilsin. Hammaga xudo hammaning omadini bersin. Mashina yangimi? Mashina yangi. Kamchilik joyi bormi? Kamchiligi yo'q. Bo'lsa ayting. Yo'q, yo'q, rahmat, yaxshi. Bo'l, tamom. Zo'raganda siz gap yo'q, akam bo'lasiz. Ha, bu o'zbek xalqining urfi odatida. Rahmat. Shuni tayyorlab qo'ysiz bular. Ey, rahmat. Sorasang so'rab qo'y hajjomingdan, sorasang so'rab qo'y hajjomingdan. Görünmey kalsam kanı değil sana.